Usti boshlarim chayib ketdi, qaramabman. Qalaysan o'zing, tuzukmisan? Qo'yor, xotining yuvib berar. Aytmoqchilik, sen uylanmagansan. Ha, zerikib ketdi. Bir aylanib kelmizmi? Bor, mashinani olib kel. Aytmoqchilik, seni mashinang bo'lib turib, права ng yo'q-u. Давай, давай, tep, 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 tep. Gol! Men do'stkim yaxshi ishlamayapti, ancha o'ynolmayapman. Balki bottursan? O'rta pul tiqib yubor. Qayerga tiqaman ekan buni endi hozir? Ha, mana turibdi, mana ochasan. Mana qizil teshikka mana tiqasan. Shuni ham bilmaysanmi? Endi bilib oldim-da. Yozsan-da. Ha, bo'ldi, boramiz, boramiz. Toqqa ketyapmiz ekan bolalar bilan. Borasanmi? Toqqami? Seni xotining ruxsat bermaydi-yu, ha? Nima effekt ishlamayapti? Ko'rasanmi do'stim? Dars effektdan seni ajratyapti.